Kanlar yağar baba baba Kar babalar yese bilin menge dola Künler soğuk git yaptı Adam sıkılıp git yaptı Ya assalamu aleyküm İmkan TV abonacıları Ciğerlerim yakınlarım Radnoylarım yakışmasılar Yangi yilga ham oz qoldi. Mana o'tiribmiz derazadan qo'shni qiz Tamara qachon chiqib bu munay shohaga keling, qorbobolar yasangiz erkin deb o'tiribmiz mana. Tamara, Tamara, shoh bolaga bir qara, Tamara, Tamara, derazangdan bir qara. Qanoq ko'zim kirmadi Qanoq ko'zim kirmadi Yo tovba qildim tayil ko'chib keldi mana tushuda juma nazar ekani kamroq videolarni ko'rib Yo astag'firulloh kim bu o'ziga sayralaymi kimsan chiq so'kmayman chiq kimsan kimsan dedim Yo astag'firulloh Yo tovba qildim kimsan sen Men alfabetda 567 sayyorasining fuqarosi Jumanazar akaning o'g'liman. 999 o'g'liman. Yo tovba qildim. Nima maqsadda kelding yerga? Nima uchun aynan meni uyimga kelding? Uyingiz derazalari ochiq ekan. Men shunga kelaverdim. Men yerliklarni yangi yil bilan tabriklashga keldim. Va qolaversa imkon chiga obunachilarni ham tabriklayman Ha, shunaqa demaysanmi odamni takasini yordingku qo'rqitib ukam bizdan qo'rqmanglar biz ham sizlarga o'xshagan odam biz ham sizlarga o'xshagan odam endi qarindosh bo'lib qoldik meni oshlarga ham chaqirib turinglar onam menga yerlik kelin olib bermoqchi Iye, ukam gapni o'tirding-ku. O'zimizga uylangani yaxshi qiz yo'q. Senga yoqdi deysan. Ammamning qo'shnisini, tog'asini, jiyanini, nevarasini qizi bor ekan. Dadam shu qizni olasan dedi. Ha, yaxshi, yaxshi, mayli, baxtli bo'l. Bir narsa so'rasam maylimi sendan? Sizlarda mahalla komiteti bo'ladimi yoki bo'lmaydimi? Jumanazar aka aytdi. Bo'ladi dedi. Shu gap rostmi? Ha, to'g'ri. Bizda ham bor mahalla komiteti. Lekin hamma yomon ko'radi mahalladagilar. Asosan buvam, xolam, tog'am, magazincha ayborlar. Hamma yomon ko'radi mahalla komitetini. Nimaga yomon ko'rishadi? Demak, senlarda yaxshi ishlamas ekan mahalla komiteti. Bizda yaxshi ishlaydi mahalla komiteti. Yosh bola deb meni aldamang. Bilaman sizlarda qanday ishlashini mahalla komiteti. Hokimlar qanday ishlashigacha bilaman. Buni menga o'rgatmang. Ha mayli xafa bo'lma. Zerikib turgandim senga bir hazil qildimda. Mayli sen ham uyingga bor. Yerliklardan salom ayt. Onang xavotir olayotgandir. Keyingi yillarga kelinglar. Mayli, sog' bo'ling. Ko'rishguncha xayr. Xayr. Imkon TV obunachilari xayr. Ko'rishguncha xayr.